Kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar, aziz yurtdoshlar. Yana bir fayzli xonadonga zakaz bo'yicha tayyorlangan uzum tokimizni juda ham chiroyli holatda qilib, установка sini qilib berdik. Albatta, videolarimizni oxirigacha kuzatib borsalaring, bu o'rnatgan uzum tokimiz bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz. Va aziz yurtdoshlar, xonadoniga shunaqangi sifatli uzum tok, навес qo'ydirish niyatida yurgan aka ukalarimiz, yurtdoshlarimiz bo'lsa, ekran ostiga nomerlarimizni qoldirib o'tamiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Bu uzum tokimizni, aziz yurtdoshlar, Farg'ona viloyati Furqat tumani Shohay qishlog'iga olib kelib установка sini qilib berdik. Ko'rib o'zlaring baho berasizlar, juda ham chiroyli holatda chiqdi. Uzum tokimizni размер i eniga 8,5 metr, uzunasiga 6,5 metr размер da bo'ldi. 100% profil temir mahsulotidan tayyorlandi uzum tokimiz. Стойка lari ko'rishlaring mumkin, 8ga 8lik ikkilik стена li profilda tayyorlandi. Burchak gullariga ham ko'rib baho berasizlar. Богатый, chiroyli burchak gullardan tayyorlab o'rnashtirganmiz va tepadagi asosiy yuk ko'taradigan firmalari 4ga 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 2lik profil qilib, chiroyli qilib ishlab berganmiz va rangini xonadon egalarini talabasiga binoan oq краска ga bo'yab berildi. Bu oq краска ham juda ham chiroyli holatda bo'lib, mana gullarini tillarang цвет ga bo'yab, установка sini qilib tugatdik. Aziz yurtdoshlar, bu uzum tokimiz 1 kvadrat metri доставка, установка ichida 240 000 so'mdan tayyorlab olib kelib o'rnashtirib berdik. Albatta, shunaqangi uzum tok qildirish niyatida yurgan aka ukalarimiz bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat.